Mana bugün de Özbekistan boyunca devam ettiğim aksiye aynen yeşil makyon aksiyası devam ettiğim. Bugün Andijon viloyatida 26 gün Andijon viloyatida bu tashabbusni baralla qo'llab-quvvatlab Andijon viloyatidan Asaka tumanidan Niyoz Botirni davom ettirdik. Biz bilan suhbatdosh Hazbek akamiz ekologiya qo'mitasining Andijon viloyat bo'yicha rahbari. Bu aksiya bo'yicha nima deyalasiz? Buni Andijon viloyatida ham qilish shartmi, shart emasmi? Bu qanday ruhda kutib oldinglar bu aksiyani? Yashil makon kerakmi, kerak emasmi bu dastur? Andijonda endi bütün respublikamizda kerak bo'lsa bek aka bu yashil makonni qilmasak bu chunki kundan-kun ko'ryapmiz ekologik tabiiy ofatlar kundan-kun o'zini kuchini ko'rsatib boryapti. Bu chang to'zonlari, suv toshqinlari, boshqa narsalar tabiat o'zini kuchini ko'rsatishni boshlayapti. Shuning uchun bu bütün respublikamizda nafaqat bu dunyo bo'yicha kerakli nima aksiya hisoblanadi chunki daraxt bu inson uchun juda kerakli narsa. Toza havo, kislorodga boyligi, uni soya salqini, hamma narsasi bu inson salomatligiga ta'sir ko'rsatadigan narsalar hisoblanadi. Shuning uchun bu Andijon viloyatida ham ko'tarinki ruhda tashkil qilyapmiz. Biz yashil makon, yashil yillik dasturlarini asosan endi qiladigan ishimiz 1-martdan boshlanadi. 1-martdan shu yashil makon, yashil yillik aksiyasiga start beramiz. Undan oldin shu start berilishidan oldin shu Andijon viloyatida mana bugun respublikadan kelgan ishchi guruh ishtirokida amaliy seminar o'tkazdik. Bu seminarda o'tkazishdan maqsad daraxtni iqlimga, turpog'iga, joyiga qarab turib joylashtirish. Buni sug'orishi, suv kam bo'lgan joylarga qanaqa daraxtlar ekamiz, suvli joylarga qanaqa daraxt turlari ekamiz, qayerlarga mevali daraxtlar ekamiz, hammasini shu respublika ishchi guruhi hamda shu yerdagi mutaxassislar, o'zimizni mahalliy mutaxassislar ishtirokida fuqarolarga, ishtirokchilarga batafsil tushunchalar berildi. Daraxtlarni urug'idan qanday ko'kartiramiz, keyin buni ekishda, parvarishda qanday bularga shakl beriladi. Hamma shu yo'nalishlarda kerakli fuqarolarimizga shu daraxt ekaman, daraxt ekish bilan shug'ullanaman, hamma nimalarga shu yashil makon nimasi oldidan tushunchalar berildi. Rahmat. Demak, Andijon viloyatida ham ko'tarinki ruhda qabul qilinib, seminarlar, o'qishlar tashkil qilinib, 1-martdan start berilar ekan. Shu singari Andijon viloyati bo'lgandan keyin Shahrixonda ham maxsus Shahrixon tumanida ekologik boshqarmasini shu tuman bo'limini boshlig'i maslahat Shahrixonda ham bu ko'tarinki ruhda kutib olsangiz i bu aksiya qanday qo'llab-quvvatlash mumkin? Albatta, azizlar, rahbarimiz Azbek Akbarov ahli hamma narsani tushuntirib o'tdi. Biz ham hozir shu seminarda o'zimizga kerakli bo'lgan barcha hozir hamma ko'rsatmalarni oldik. Xudo xolasa Shahrixon tumanida 2021 yilda 500 mingta daraxt ekishimiz kerak. Hozirdanoq boshlangan. Xudo xolasa buni ko'taringi ruhda kerak bo'lsa 600 ming ko'paytirib, chiroyli qilib, faqat shu xalqimizga, bu yurtimizga foydasi tegadigan, zo'r kislorod chiqaradigan, hammaga foydasi bor daraxtlarni ekamiz. Hamma ko'rsatmalarni oldik, hamma bo'ldi. Xudo xolasa Shahrixon tumanida ham hech qanaqa muammosiz ko'taringi ruhda chiroyli qilib o'tkazamiz. Endi mana aynan muhtaram prezidentimiz alohida qaror chiqarib berdi, farmon shu yashil makon degan tashabbus bilan chiqqanligi uchun avj olib bu qo'llab-quvvat. Nimaga shu tashabbus qilishdan oldin shunaqa ko'taringki ruhda bo'lmagan deb o'ylaysizlar? Nima xalaqit bergan? Kimdir tomonidan ta'qib qo'yilganmidi? Kimdir bosim qilganmidi yoki moddiy jihatdan qanaqadir muammolar bo'lganmi? Siyosiy jihatdan muammo bo'lganmi? Nimaga shu aynan muhtaram prezident aytmaguncha qilinmayapti aynan islohotlar? Oldin ham Otabek aka biz vodiy xalqi, mana Andijon xalqini hisobga oladigan bo'lsak, daraxtsevar xalq bo'lsa, doim bahor mavsumi bo'ldimi, hamma daraxt ekishga, hech yo'g'i terak ekishga kirishadi. Qaygadir terak ekib, qaygadir ikki dona mevali ko'chat ekib deb harakat qiladi. To'g'ri, endi oldin bu narsaga davlat miqyosida, siyosiy darajada e'tibor qaratilmagan. Shuning uchun nima deydi, bunaqa aksiyalar o'tkazishga biz ekologlar tashabbus qilganmiz. Bu ekologlar tashabbusi deyarli ko'rinmagan oldin. Keyin biz joyni nima deydi, ashyo iqlimiga moslab turib daraxt ekish ishlarini oldin amalga oshirmaganmiz. Haligi eshitgan bo'lsangiz, muhtaram prezidentimiz selektorda aytdi, agar biz oldingi daraxtlarni, shu qog'ozdagi ekilgan daraxtlarni hozir realni qilib olganimizda oyoq qo'ygan joy bo'lmasdi, o'rmon bo'lib ketadi. U juda ko'p, juda to'g'ri gap. Endi hozir mana hammani shu yashil makonga jalb qilib berdi. Hamma, hattoki viloyat hokimligi darajasida jalb qilib berdi bu narsa. Buning uchun biz ekologlar juda ham xursandmiz, chunki bir bundan buyog'iga ekologiya, faqat ekologiya. Daraxt ekamiz, ariq tozalaymiz, chiqindilarni belgilangan joyga tashlaymiz. Faqat e'tibor ekologiya. Chunki hozir undan oldin aytganimdek, tabiat inson bilan hisoblashishni boshladi.
Başka dünyanın başka çeke noktalarında başlayan bu narsa. Lekin biz Özbekistanımızda bulmaya etkenlik için yani endi biz hem hareket kılıp oluyoruz. Bir yandan tabiatta şu tabi afetlerini kemiğe ettiriş ki biz hem hareket kılıp oluyoruz. Lekin günden günge bana köre yapıp geçerken çayın görüldüler, Resulükkan'ız bu etapta güzeltirken çayın görüldüler. Biz özümüzde hemen ötkeldik. Bugün su taşkılar hareket. Bu hemimizi seriye geçerler. Çünkü hemen min rahmet şu yaşlı mekan akçası faol qatnashayotgan ishtirokchilarga ham boshqaga ham hamma bir yoqadan bosh chiqardi. Bu 46 prezidentimizning 46F sonli farmoyishi bu hammamizni bir joyga jipslashtirdi. Bu 46F farmoyishda daraxt qayga ekadi, qanday ekadi, nima qiladi, hammasini yozib bergan ekan. Bilan buni qo'llab-quvvatlab keng targ'ibotchilari, seminarlar tashkil qilib berganlaringiz uchun katta rahmat. Umid qilamiz xalqimiz ham, odamlar ham har saat har yili ekadigan 4-ta 5-ta daraxtning o'rniga 50-ta 60-tadan ekib o'zimizni yashil hudud, yashil makon yashil sayyora, yashil hudud qilib kelajak uchun baribir meva beradi deb o'ylaymiz. Bu qilinayotgan ezgu amal ishlar hammasi. Hammasi kelajak uchun, kelajak avlod uchun.